Assalomu alaykum, dunyoning arqasi joylaridagi aziz uyg'ur qarindoshlar, qanday yaxshimisizlar? Amerika qarindoshlarimiz qanday yaxshimisizlar? O'tgan hafta bizningki bir uyg'ur qarindoshimizning vatandan men och qoldim degan videosidan keyin butun dunyoda nurg'un qo'zg'oluq qo'zg'adi bu video. Hozir Xitoy kompartiyasiningki shu koronavirusni bahona ko'rsatib uyg'urlarni och qo'yish, uyg'urlarni qaytadan kamplarga solish degandek bir qism vaziyatlar mavjud. Hatto ochliqlar bo'lsin, mayli bu dori bo'lsin, mayli bu qandoq lozimatlik, tibbiy lozimatliklar bo'lsin. Avval buni ishkirga aytib, avval ochliqlarni ishkirga aytib, Xitoylarning qo'zg'olini to'yg'izishni birinchi o'rin qo'yib, uyg'urlarni och qo'yayotgan ahvollar mavjud. Hozir concentration camp, ya'ni bu jazo lagerida uyg'urlarningki hayoti qattiq xavf ichida qarindoshlarimiz. Mayli bu kamp ichidagi uyg'urlar bo'lsin, mayli bu kamp sirtida juz'iy bir erkinligi bilan yashayotgan uyg'urlar bo'lsin, hammasining hayoti qattiq xavf xatar ichida hozir. Bizning uyg'urlarimizni to'plab oldin qisabga, ya'ni koronavirus bilan kurash qildigan oldin qisabga bizning uyg'ur doktorlarimizni avatayotganligi ma'lum, uyg'ur sestralarimizni avatayotganligi ma'lum. Bundoq bir vaziyatda biz dunyoning har qaysi yerdagi uyg'urlar qarab turolmaymiz, biz cho'qim buni dunyoga fosh qilishimiz kerak deb o'yladik. Aziz qarindoshlarimiz, bizningki bugun yakshanba, oldimizki chorshanba kuni, ya'ni 26 chisla inshaalloh Amerikaningki davlatlik Amerikaningki davlatlik axborot klubi deymiz endi, National Press Club. Shu yerda biz bir muxbirlarni kutilish yig'ini o'tkazmoqchi. Bu muxbirlarni kutilish yig'inini UHRP, ya'ni Uyghur Human Rights Project, Uyghur Inson Haqlari Project bilan Uyghur Amerika birlashmasi birlashib shu yerda bir muxbirlarni kutilish yig'ini o'tkazmoqchi qarindoshlar. Bu muxbirlarni kutilish yig'inda biz kuchimizning boricha ba'zi medialarni taklif qilamiz, ba'zi jurnalistlarni, ya'ni axborot organlarini taklif qilib, shu yerda Xitoy Kommunist partiyasiningki mushu koronani bahona qilib uyg'urlarni o'ltirish planini biz shu yerda fosh qilmoqchi aziz qarindoshlarimiz. Buningga bizningki butun dunyodagi uyg'urlarga ehtiyojimiz bor, ularning yordamiga ehtiyojimiz bor. Qandoq yordamga desanglar, bizning qo'limizda yetarlik balkim isbot bordu, ammo bizning kuchimiz yetmaydi uningga. Ba'zi materiallar sizlarning qo'linglarda bo'lishi mumkin. Masalan, sizlarning urug' tuqqanlaringizga avat bergan rasmlar bo'lishi mumkin, sizlarning urug' tuqqanlar deb bergan gaplar bo'lishi mumkin. Qo'lingizda qandoq uchurlar bo'lsa, shu uchurni mush videodan keyin men o'zimning email adresini qo'yib qo'yman ostiga. Anandan keyin mayli siz menga mayli email ating, mayli Facebook Messengerdan menga xat yozing. Sizning qo'lingizda bo'lgan rasm, uchur, video qandoqliki bir narsa, hozir mush koronavirusga munosabatlik, uyg'urga munosabatlik butun uchurlar bo'lsa, bizga yetkazmagan bo'lsanglar, biz mushuni ratlab to'plab ichida qimmatlik agar uchurlar bo'lib qolsa, biz shu muxbirlarni kutilish yig'inda shularni ta'minlamoqchi aziz qarindoshlarimiz. Buningga hamda bizning qo'limizdagi imkoniyat cheklik, UHRP bo'lsin, Uyghur American Association bo'lsin, biz qo'limizdagi cheklik imkonlar bilan bunchalar jiq uchurlarni to'plab bilolmaymiz. Shunga dunyoning har qaysi qarindoshlarimiz qo'lingizdagi bor uchurlarni men degandek email adres qo'yib qo'ymiz. Anandan keyin oyaga Facebook Messengerdan menga avat bersanglar, biz mushu yerni ratlab chiqarib olamiz. Bu bir. Ikkinchi masala, Amerikadagi Uyghur qarindoshlarimiz, Washington DC atrofida yashayotgan Uyghur qarindoshlarimiz, biz National Press Clubni xudoyim bersa hamda dushanba kuni javobi chiqdi. Buningki applicationlarni to'shqizib qo'ygan. Dushanba kuni agar bizga javob kelib, qabul qilinib qolsak, chorshanba kuni xudoyim bersa shu yer hozir bo'ladi. Chorshanbaga tentative deymiz hamda kalendarlarni yozib qo'ygan bo'lsanglar, atigan soat 8 dan 12 gacha bizning mayli Uber aytadigan qarindoshlarimiz bo'lsin, o'tgan qitim o'zingizlar bilasizlar, bizningki mushu Uyghur lobbychilik kunida bizning Uberchilarimiz shu askarlardek tizilib, shu oldin qisabga bizning Uyghurlarimizni Washington DC ga atmagandek bu qitimni bizningki Uberchi qarindoshlarimizga ehtiyojimiz bor vatan uchun. Anandan keyin o'zining urug' tuqqanlarininki rasmlarini yana bisib chiqarib, shu yerda biz shu National Press Clubni birinchisi chetallik muxbirlar bilan, ikkinchisi biz uyg'urlarningki shu zulm uchirgan oilasini talabatlarning rasmlari bilan shuni ko'tarib chiqmoqchi qarindoshlar. Shunga Washington DC atrofidagi uyg'ur qarindoshlarimiz mushu chorshanbadagi faoliyatga amalva qatnashmagan bo'lsanglar, shunga tayyorlik qilib qo'ygan bo'lsanglar, qo'lingizdagi bor rasmdan yo'g'onroq cho'ngroq suhbat qilib yig'izib shu yerga borgan bo'lsanglar, inshaalloh biz qulimizning kilg'inini qilaylik. Bu demak darhollam uyg'urlarning hayotini qutuldirib olamiz deganlik emas, ammo bizning mushu erkin dunyoda vazifamiz qo'limizning kelganini qilish. Qog'ini hamda Allohga omonat aziz qarindoshlar. Aziz qarindoshlarim, xafonmay mushu videoni bir taqib qo'ygan bo'lsanglar, mushu meningki chaqirg'imga ovoz qo'shib bizga uchrab atmagan bo'lsanglar, hammanglarga rahmat, Allohga omonat, Alloh rozi bo'lsin. Videoni taqib qo'yinglar.